Xo'p, birinchi savolimiz, demak, atsiz savollarni ko'ramiz. Birinchi savolimiz aniq integral ekan. Integral 0 dan 1 gacha arc cosinus x dx. Xo'p, buni bo'laklab integrallash usuli orqali ham ko'rsak bo'ladi. Yana bitta usulimiz, xo'p, o'sha arc cosinus ning aniq integralini bilmaganimiz uchun uni x ga ko'paytirib, demak, x ko'paytirilgan arc cosinus x deb olsak ham bo'ladi. Shunda demek arc cosinus ko'paytirilgan x dan hosillanganda, xo'p, x dan hosillasak arc cosinus x ning o'zi arc cosinus x dan hosillaganimizda, demek 1 taqsim minus 1 taqsim iltizosi 1 minus x kvadrat bo'ladi. Xo'p, endi xuddi shu qoidaga ko'ra, demek keyin ortiqcha bo'lgan qismni boshlang'ichini topib, o'shani agar ortiqcha bo'lsa ayirib, agar yetmayotgan bo'lsa qo'shib qo'ysak bo'ldi. Shunga ko'ra x ko'paytirilgan arc cosinus x minus iltizosi 1 minus x kvadrat. Xo'p, 0 dan 1 gacha. 1 ni qo'yib hisoblaydigan bo'lsak, demak 1 ko'paytirilgan arc cosinus x 1 minus iltizosi 1 minus 1. Xo'p, bilamizki arc cosinus demak 0 da 1 bo'ladi. Buni hammasi 0 bo'lib ketadi. Minus 0 minus iltizosi 1 minus 0. Xo'p, demek cevap 1. Ko'rdingizlar. Keyingi savol. Demek shartli funksiya berilgan ekan. Fx funksiya agar x 5 dan katta bo'lsa 4x ga, x 5 dan kichik bo'ladigan bo'lsa minus 2x ga qo'ying debdi. Xo'p, 4 dan 6 gacha fx dx integral. Xo'p, buni 2 ga bo'lib integrallaymiz. Birinchi 4 dan 5 gacha va keyingisi 5 dan 6 gacha. 4 dan 5 gacha bo'lsa minus 2x ni olamiz, dx plus agar 5 dan 6 gacha bo'ladigan bo'lsa, demak 4x ni olishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, 5 ni qo'yamiz, minus 2 ni 5 ko'paysak minus 10, 4 ni qo'yadigan bo'lsak minus 8, 6 minus bo'lgani uchun bu plus bo'lib ketadi. Xo'p, o'rtada plus, 6 ni qo'ysak 24, minus 5 ni qo'ysak 20. Minus 2 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsak, demak 2 bo'lar ekan. Xo'p, 3-chi savolga e'tibor beramiz. 3-chi savol ham rosa qiziq savolimiz ekan. Xo'p, px kub xatga px kub xatning hosilasini qo'shganimizda x kvadrat minus 4x plus 6 bo'lar ekan. Bundan ko'rinib turibdi, demak px kub xatimiz kvadrat funksiya. Kvadrat kub xat ekan. Demak, px kub xatni ax kvadrat plus bx plus 3c degan uchxatga teng deb olamiz. Va ax kvadrat plus bx plus c plus endi buni xoslas. Ax kvadratni xoslas 2ax, bx xoslasi b teng bo'lsin x kvadrat minus 4x plus 6 ga. Xo'p, ax kvadrat yozamiz, bx 2ax, ikkalasida ham x bor, mana x chiqarib olamiz. Shunda 2a plus b ko'paytirilgan x plus b plus c teng bo'lsin x kvadrat minus 4x plus 6 ga. Endi x kvadratni 6 dagi sonlar tenglashtiriladi bir-biriga. X kvadratni 6 a bor, x kvadratni 6 1 bor. Demak a teng 1 ga. Keyingisi 2a plus b. Demak x 6. Bu yerda xo'p x6 minus 4. 2a plus b teng ekan minus 4 ga. Keyingisi b plus c, bular oddiy sonlar, ya'ni ozod xat. Ozod xatimiz b plus c teng 6 ga deymiz. Endi xo'p, a x kvadrat teng bo'lishi kerak x kvadratga. Demak a 1 ga teng bo'lishi shart. Xo'p, endi 2, mana 2a plus b minus 4 ga teng degandik. Ani joyiga 1 qo'ysak 2 plus b teng minus 4. Agar plus 2 bu yoqqa minus b o'tadigan bo'lsa, demak b teng ekan minus 6 ga. Va b plus c ozod xat 6 ga teng edi. Bimiz minus 6. Demak minus 6 plus c teng 6 bo'ladigan bo'lsa, minus 6 mız bu yoqqa plus 6 bo'lib o'tadi. Natijada s teng 12. Umumiy ko'p xat, demak px kub xatimiz x kvadrat minus 6x plus 12 ekan. Xo'p, endi bizdan p 0 ni so'ragan, x o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsak, demak 12 bo'lar ekan. 4-savolda aytibdi,
x kvadrat plus 5x minus 2 teng 0 bo'lsa, agar tenglamani ildizlaridan biri. Xo'p, tenglamani ildizi. Misol uchun qanaqa x 1 mana x mi bo'ladigan bo'lsa, x plus 1 ko'paytirilgan x plus 2 ko'paytirilgan x plus 3 ko'paytirilgan x plus 4. Mana shu ko'paytmani topishimiz kerak bo'lsin. Xo'p, chetki hadlarni ko'paytirib olamiz. X plus 1 ko'paytirilgan x plus 4 va o'rta hadlarni ham ko'paytirib olamiz. X plus 2 ko'paytirilgan x plus 3. Birinchi navbatda, demak, x kvadrat 1x 4x 5x 1 kare 4, demak 4. Mana yozib qo'ydik. Keyingisi x kvadrat 2x 3x 5x plus 2 kare 3 6. Faqat mana bu yerda endi tenglamani ildizini topmasdan turib x kvadrat plus 5x minus 2. Xo'p, minus 2 ni bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsak, mana pastda ko'rib turibsizlar, x kvadrat plus 5x teng ekan 2 ga. Xo'p, demak, mana bu yerda x kvadrat plus 5x ning o'rniga mana bu x kvadrat plus 5x ning o'rniga, demak, mana 2 qo'yamiz. 2. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa. X kvadrat plus 5x ning o'rniga, demak, 2 qo'yamiz. Natijada 2 plus 4 ko'paytirilgan 2 plus 6. Natija 6, 8. 6, 48, 48 bo'lar ekan. Xo'p, keyingi 5-chi savolimizga to'xtalamiz. Demak, 5-chi savolda aytibdi, mana shu A, B, S, D to'rtburchak bor ekan. Xo'p, 70, 60, mana bu burchak 65, 60, 55. Mana shu to'rtburchakning eng katta tomonini aniqlang. Xo'p, birinchi B, S, D to'rtburchakka qaraymiz. Eng katta burchak qarshisida eng katta tomon yotadi. Demak, S burchak 70 gradus, uning qarshisida B D eng katta bo'lishi kerak. Xo'p, demak, bu yoqdan B, S, D dan eng kattasi 70 gradus ro'parasida. Endi BD ni o'zi ekan. Xo'p, endi bu 50 ABD to'rtburchakka nisbatan 50 gradusda 55 gradus to'g'risi yotdi. Xo'p, 60 gradusda AD, 65 gradusning to'g'risida AB. Demak, eng katta xo'p, eng uzun tomon to'g'riroq, eng katta tomon. Demak, 65 gradusning to'g'risidagi ro'parasidagi AB to'g'ri chiziq, ya'ni kesma eng katta tomon ekan. Shu burchakning eng katta tomoni.